Assalomu alaykum, qadrli sport suv sayti muxlislari, Dangal loyihasi biz o'sha va'da qilgan eksklyuziv son. Bugun biz komandamiz bilan Namanganga tashrif buyurdik. Bunga yetarli sabab bor. Bugungi suhbatdoshimiz Namanganning Navbahor jamoasi bosh murabbiyi Samvel Babayan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizni taklifimizga yo'q demaganingiz uchun kattakon rahmat. Xush kelibsiz. Dangal, Dangal. Bo'lmasa men savollarni berishni boshlayman. Birinchi savoldan boshlayman. Shaxsan menga juda ham qiziq, chunki bilsangiz, o'tgan yili Sportsuz saytida men o'zim yozgan maqola Samvel Babayanga shahar bedarvozami degan maqola chiqdi. Unda o'sha jurnalist bilan bo'lgan o'rtadagi o'sha keskinlik borasida yozilgan va men bu narsani qoralab chiqqanman. Lekin bir narsa menga qiziq bo'ldi. Sizga bir emas, uchta katta nashrdan taklif tushishiga qaramasdan aynan biz bilan suhbat qurishni tanladingiz. Buni sababi nima? Откровенно говоря, ochig'ini aytganda, bu mening katta kamchiligim bo'la qolsin. Men intervyu berishni yoqtirmayman. Hamma narsa me'yorda bo'lishi kerak va ma'lum bir muvozanat zarur. Chunki agar siz axborot makonida tez-tez ko'zga tashlansangiz, bu odamlarning g'ashiga tegadi. Shuning uchun men intervyu berishni yoqtirmayman. Bu A. Nega men aynan sizga intervyu berishga rozi bo'ldim? Men ham axborot makonini kuzatib boraman. Futbol haqida yozadigan nashrlar, veb-saytlarga juda qiziqaman. Nazarimda, bugungi kunda sizning veb-saytingiz zamonaviy va obyektiv. Boz ustiga, siz doim intervyu jarayoniga, muloqot jarayoniga, taktikani o'rganish va futbol haqidagi ma'lumotlarga know-how'larni jalb qilishga intilasiz. Shu boisdan men sizga intervyu berishga rozi bo'ldim. Aha, o'zi asrida balki boshqa bir mahalliy murabbiy bilan bunaqa konfliktga borganimda va bu katta ehtimol bilan bir u inson bilan men keyinchalik Dangal loyihasini ola olmagan bo'lardim. Shaxsan men uchun ham bu know-how bo'ldi. Men xursand bo'ldim. O'sha muammodan keyin yodimda bor, menga telefon qilib, hammasi joyida, professionallar bilan biz professional ishlashda davom etamiz deb suhbatlashgan edik. Va men xursandman bugun siz bilan suhbat uyushtirayotganimdan. Siz bilan Namanganda birinchi marta suhbatlashganimizda bir gap aytgandingiz. Terma jamoa haqida suhbatlashganimizda hech qaysi murabbiy terma jamoani manchalik bitta gol masofachali jahon chempionatiga yaqin olib kelmagan. Men bu natija bilan men faxrlanaman. O'shanda men terma jamoadan maksimumni siqib olganman degandingiz. Va qaysidir ma'noda o'sha paytda bu gap menga kulgili tuyulgan edi. Lekin bugungi O'zbekiston terma jamoasini ahvolini ko'rib turib, uchinchi bosqichga ham o'sha final bosqichga chiqa olmaganimizni ko'rib turib, qisman o'sha terma jamoamiz ancha kuchliroq bo'lganmi deb ham o'ylab qoladi inson. Bugungi O'zbekiston milliy terma jamoasini darajasi tushib ketdimi yoki raqiblarimiz o'sib ketyaptimi Osiyodagi? Ну, первое, что я хочу сказать, всё. Men aytmoqchi bo'lgan birinchi narsa, hamma narsa taqqoslaganda yaqqolroq ko'zga tashlanadi. Albatta, o'sha davrda jamoa maqsadga juda yaqin kelgan va muxlislarimizda ulkan umidlar uyg'otgani uchun ranjish ham beqiyos bo'lgan. Shuning uchun hamma juda katta tanqidga uchradi. Ammo agar siz buni obyektiv qabul qilsangiz, darhaqiqat menga futbolchilarimizning juda ajoyib avlodi bilan ishlash nasib qildi. O'sha paytda aytganim va hozir ham takrorlay oladiganim, bu mamlakatimizning zamonaviy tarixidagi eng iqtidorli avlod. Ha, bizga nimalardir yetishmadi. Nima yetishmadi? Qayerdadir omad, qayerdadir ayrim taktik qarorlar pand berdi. Men umuman futbolni shunchaki tashqaridan kuzatishdan boshqa narsalarni ham, o'sha paytdagi jarayonlarni, nimalar sodir bo'lganini bilaman. Shubhasiz menga Shomurodov yetishmadi. O'shandagi va hozirgi Eldor tamomila boshqa futbolchi. Bugungi Shomurodov ekstra klass hujumchi. Shuningdek, Server Jeperovning yoshi o'tib qolganini ta'assuf bilan eslayman, ammo har qanday holatda ham u jamoaga katta foyda keltirdi. Tabiiyki, tarkibimiz salohiyati yetarli emas edi. Ha, bizda asosiy tarkib bor edi, lekin uning ortidachi? Men albatta keskin raqobatni, barcha pozitsiyalarda yaxshiroq o'yinchilar bo'lishini xohlardim. Yana bir bor ta'kidlamoqchiman. Terma jamoada bo'lgan barcha yigitlar aslida milliy futbolimizning zamonaviy tarixidagi eng yaxshi avlod. Agar o'shandagi tarkibni hozirgisi bilan solishtiradigan bo'lsak,
Bugun ham birinchi skripkani men bilan 20 yoshida o'sha terma jamoa tarkibida debyut qilgan, katta futbolda dastlabki qadamlarini tashlayotgan yigitlar Shukurov, Shomurodov, Masharipov ijro etishini ko'rish mumkin. O'sha paytda men bu yigitlarning istiqboli va iste'dodini aniqlashda adashmaganim bilan faxrlanaman. Hatto 20 yoshidayoq tarkibdan joy olishga loyiq aynan shu yigitlar bugungi kunda ham terma jamoaning timsoli va yetakchilari bo'lib, ularning atrofida katta vazifalarni hal qilishga qodir jamoani shakllantirish mumkin. Afsuski, o'zbek futboli tarixida yosh yigitlar yorqin porlagan, keyin esa qayergadir g'oyib bo'lgan hamda ular haqida hech kim hech narsa bilmagan misollar ko'p. O'sha jahon chempionatiga borishimizga yordam bera oladigan 3-ta omil nima edi bizda bo'lmagan? Давай так, есть футбол. Bilasizmi? Futbolda omad degan narsa bor. Bizga aynan u yetishmagan. 3-ta uchrashuvda biz 85-chi daqiqa davomidan keyin to'p o'tkazib yubordik. Bu aynan omadsizlik omili. Konsentratsiyani yo'qotish, charchoq kabi futbolga xos sabablarni olib tashlaylik. Ayrim holatlarda bor yo'g'i omadsizlik bizga qarshilik qilgan. Aytaylik, Aziz Haydarov Shimoliy Koreya bilan eng muhim o'yinda bergan zarbadan so'ng to'p to'singa tegib qaytgan. Meni eng ko'p ranjitgan narsa rahbarimiz, Federatsiya prezidenti Mirabror Zufarovich Usmonovning kasalligi edi. Bu umumiy vaziyatga ham ta'sir qildi, chunki tashkilot bilan bog'liq ko'plab masalalar rahbar orqali hal qilinardi. Ular terma jamoa haqida ayniqsa g'amxo'rlik qilardilar, ko'p yordam berardilar va bizga ularning qo'llab-quvvatlashlari yetishmadi. Afsuski, bu og'ir dard edi. Davolanishlarga katta e'tibor berildi, keyin tiklanish jarayoni kechdi. Bunday paytda odam futbol bilan shug'ullana olmasdi. Uchinchisi, shubhasiz, sikl boshida men jamoani qabul qilib olganimda bizda bo'lgan ahillik yetishmadi. Yana takrorlayman. Yana bir bor takrorlayman. Axborot nashrlari, veb-saytlar, kanallarni boshqargan ko'plab odamlar negadir terma jamoani tanqid qilishga, milliy jamoani ma'naviy jihatdan yo'q qilishga astoydil kirishdilar. Vaholanki, bu jamoa xolisona olganda yaxshigina raqobatbardosh edi. Chunki biz koreyslar bilan tengma-teng bahslashdik, eronliklar bilan kurashdik. Deyarli 1.5 milliard aholisi bor Xitoy terma jamoasini ortda qoldirdik. Negadir o'shanda tanqid qilish urfga aylangan edi. Ommaviy axborot vositalarida ishlaydigan, munosib javob qaytara oladigan dovyurak yigitlar topilmagani juda yomon. Bu menga, qarorlarimga mutlaqo ta'sir qilmadi, lekin afsuski yigitlarimizga ruhiy zarba bo'ldi. Shuning uchun men ahillik haqida gapiryapman. Terma jamoada ish boshlagan kezlarim murabbiylar, muxlislar, ommaviy axborot vositalari vakillarini yig'ib shunday murojaat qilgandim. Keling, birga bo'laylik. Bu Babayanning g'alabasi yoki muvaffaqiyati emas. Bizning mamlakatimizning zafari bo'ladi. Biz bu muvaffaqiyat bilan faxrlanib yuramiz. Avvaliga hamma narsa yaxshi kechdi, lekin bitta mag'lubiyat, bitta muvaffaqiyatsiz o'yindan so'ng qo'llab-quvvatlash o'rniga ayrim saytlar ataylab yakson qilishga urindi. Keyin goh u, goh bu yerda mishmishlar urchidi. Go'yo biz kimgadir yon bosarkanmiz, qandaydir munosabatlar yoki qaysidir klubga sodiqligi uchun tarkibga kiritarkanmiz. Yo'q, hech qachon bunday narsa bo'lmagan, chunki kasbga munosabat bor. Meni tanigan har bir kishi mening kasbimga, jonajon vatanimga qanchalik sodiq ekanligimni juda yaxshi biladi. Terma jamoaning murabbiyi bo'la turib, kimnidir qandaydir xizmati uchun maydonga tushirish mantiqan vaziyatga zid. Bir eslab ko'ring, menga yaqin odamlar tarkibdan joy ola olmagan. Masalan, Masharipov, Iskandarov menga o'zimning farzandlarimdek bo'lib qolishgan, lekin ular o'sha paytda o'ynamagan. 35 yoshda bo'lgan Jeperov 20 yoshida terma jamoa safiga qo'shilgan va futbolimiz osmonda yorqin porlagan Shomurodov o'ynagan. Ha, ular professional fazilatlari tufayli o'ynashdi. Yigitlarga ularning vaqti kelishini tushuntirdim va adashmadim. Biri Iskandarov, bugungi kunda mamlakatning eng yaxshi futbolchisi.
İkincisi Masharipov. Osiyoda futbolimizning munosib vakili. Bizga aynan ahillik yetishmaydi. Bunday paytda mamlakat jamoaga aylanishi, jamoa esa mamlakat bo'lishi kerak. Bu muvaffaqiyat qozonishning yagona yo'li. Boshqa yo'l yo'q. Men o'sha davrda shunday birlashtiruvchi omil va matbuot vakillarining qo'llab-quvvatlashi bo'lishini xohlardim. Janob Akayev bilan o'yindan so'ng matbuot anjumaniga kirdingiz va ikkita gap gapirdingiz. Hammasi uchun rahmat. Xayr. Keyin turib chiqib ketdingiz. Orqadan pazor, har xil haqoratli gaplar bo'ldi. O'sha soniyalarda nimalarni his qildingiz? Ichingizdan nimalar o'tdi? Ну, во-первых, я уже повторяюсь, наверное. Birinchidan takror aytaman. Ehtimol oldin ham aytgandirman. O'shanda biror narsa haqida gapirish uchun his-tuyg'ular yo'q edi. Chunki orzu sarobga aylangandi. Hayot ma'nosini tortib olishgandi. Millionlab odamlarning orzusi. Yana nima haqida gapirish kerak? Taktika haqidami? Men o'shanda chiqqanimdan so'ng terma jamoa matbuot xizmati muxlislarga murojaatimni e'lon qildi. Men kechirim so'radim. Kelajakda muvaffaqiyat tiladim, lekin gapiradigan hech narsa yo'q edi. O'sha lahzada ichimga chiroq yoqsa yorishmasdi. Kimnidir e'tiborsiz qoldirish niyatim bo'lmagan. Men keldim. Agar hurmat qilmaganimda, nazar pisand qilmaganimda kelmasligim mumkin edi. Bilasizmi, o'sha matbuot anjumanida shunchaki qo'poruvchilik niyatidagi odamlar bo'lib, ularning maqsadi terma jamoa muvaffaqiyatli o'ynamasligi edi. Shunday qilib, ular o'sha matbuot anjumanida o'zlarini ko'rsatdilar. Aqli raso odam meni tushunishi kerak. Bundan tashqari men barcha muxlislardan kechirim so'raganimdan so'ng haqiqatni aytishdan qo'rqmadim. Kelgusida muvaffaqiyatlar tiladim. Nima uchun? Chunki har qanday holatda ham terma jamoa bu mamlakat boyligi, tarixi, xalqning xususan eng yaxshilarga tenglashishni orzu qilgan yosh avlodning kayfiyati. Ham terma jamoa ham umuman futbol bu o'ta jiddiy ijtimoiy hodisa. Boz ustiga xalq nazdida aynan terma jamoa futbolning timsolidir. Shuning uchun men futbol bilan yashayotganimiz bois hamma fikr-mulohazalarimni izhor qildim. Faqat o'yindan keyin va matbuot kotibimiz orqali. O'sha jahon chempionatida jamoamiz bilan o'tkazgan yillaringiz davomida ko'proq topdingizmi yoki ko'proq yo'qotdingizmi? Xo'sh, agar men terma jamoani boshqarganda jamoaning eng samarali va muvaffaqiyatli davri qayd etilgan bo'lsa, qanday qilib yo'qotishim mumkin? G'alabalar bu muvaffaqiyatlar, zavq bag'ishlagan o'yinlar, muxlislar bilan to'lgan stadionlar. Futbol juda ko'pchilikning e'tiborini tortgan edi. Terma jamoani qabul qilib olgandagi vaziyat hammaning esida bo'lsa kerak. Tushkun holatda edi. Birinchi bo'limda javobsiz 4 ta to'p o'tkazib, Shimoliy Koreyaga yutqazganmiz. Kechirasiz-u, shundan so'ng terma jamoa qanday taraqqiyotga erishgani tufayli ham o'sha davrga xolis baho berish zarur. Buni faqat insofsiz odamlar tan olmasligi mumkin. Aslida futbolimizda katta yuksalish kuzatildi. Bundan tashqari tajriba va yoshlarning uyg'unligi tahsinga loyiq. Ya'ni tajribali futbolchilar yoniga katta futbolga endigina kirib kelayotgan yoshlar qo'shildi. Men ko'proq topdim deyishim mumkin. Umuman olganda, o'sha paytda futbolimiz rivojlana boshladi. Biz yetakchilar safida edik. Reytingda 47-48 o'ringa ko'tarildik. Bu futbol federatsiyasidagi hamkasblarimiz bilan olib borgan ishimizning natijasi emasmi? Shubhasiz, katta ko'tarilish kuzatildi va menimcha saralash bosqichining yakuniy qismidan tashqari biz muvaffaqiyatli ishladik. Qayerdadir ko'proq intilishimiz, kuchliroq harakat qilishimiz kerak bo'lgandir. Shunda zarur natija qo'lga kiritilardi. Bugungi o'zbek futbolini uchta so'z bilan ta'rifling. Bugun birinchi navbatda yosh futbolchilar, iqtidorli yosh futbolchilar avlodi paydo bo'ldi. Ikkinchidan, bugun infratuzilma nuqtai nazardan ancha yaxshi sharoitga egamiz. Uchinchidan, bugungi kunda mahalliy hokimiyat organlari va umuman federatsiya rahbariyati va hukumat tomonidan katta e'tibor qaratilmoqda. Bu futbolga g'amxo'rlik. Nima uchun natija yomonlashib ketdi unda? Xolisona aytsak, muvaffaqiyatsiz natijaga tajribalar sabab bo'ldi. Terma jamoada tajriba o'tkazish mutlaqo mumkin emas.
Yodingizda bo'lsa, terma jamoa murabbiy lavozimini tark etganimda nomi dunyoga taniqli mutaxassis bilan yaxshi shartnoma imzolandi. Lekin biz nima ko'rdik? Avvalo, murabbiy tanlashda futbolimiz tarixini, mamlakatimiz tarixini, imkoniyatlarimizni va futbolimizdagi ustun jihatlarni inobatga olish lozim. Jumladan, bizda texnikasi yaxshi futbolchilar juda ko'p ekanligi, biz yaratuvchanlikka asoslangan futbol o'ynay olishimiz mumkinligi sir emas. Shuning uchun murabbiy tanlashda qaysi mutaxassis kelishini, u qanday tamoyillarga amal qilishini aniq belgilab olishimiz kerak. Keyin tajribalar davom etdi. Yo'l qo'yilgan xatolar haqida batafsil gapirish men uchun odob-axloq nuqtai nazardan biroz noqulay, lekin xatolar borligini hamma ko'rdi. Umuman olganda, menimcha, muvaffaqiyatsizlik kadrlar bilan tajribalar davom etgani bilan bog'liq. Keyinchalik xayriyat, hamma narsa tuzatildi, ma'lum bir uzviylik bor. Hozirda ba'zi tamoyillarga amal qilinmoqda va mos ravishda iqtidorli yigitlar tufayli terma jamoalarimiz ham yuqoriroq bosqichga ko'tarilmoqda. Bugun barcha pozitsiyalarda iqtidorli yigitlarimiz borligini ta'kidlash joiz. Agar ilgari himoyada muammolarimiz borligini faqat yalqovlargina gapirmagan bo'lsa, o'tgan yili bizda yuqori saviyada o'ynashga qodir mudofa chizig'ining ajoyib futbolchilari paydo bo'ldi. Iste'dodli yigitlar bor. Bundan tashqari endi kadrlar borasida tajribalar to'xtatildi. Shuning uchun muayyan natijalarga erisha boshladik. Bilamiz, siz nafaqat futbol murabbiy, balki shu akademiyalarni ham kuzatib boradigan funksioner, menejer umuman olganda futbol klubida o'sha eng pastidan boshlab eng yuqorida tugatgan insonsiz, futbol, ya'ni futbol ichidagi odamsiz. Aytingchi, nima uchun so'nggi yillarda o'sha Masharipov yoki Shomurodovga o'xshab yorib chiqadigan yosh futbolchilar chiqmayapti o'zbek futbolida? To'g'ri, yosh kattalashib boryapti, Superligada o'ynayotgan jamoalarimizda o'ynayotgan futbolchilar ham 30-31 yosh ham normal holat bo'lib qoldi. Birinchidan, men qanchalik chuqur kirishishim haqida. Aslida men unga chuqur sho'ng'ib, haftasiga 24 soatdan 7 kun ishlashim va akademiyani ko'tarishim kerak edi. Paxtakor rahbari bo'lishimdan avval so'rashgani yodimda. Tik turibsizmi yoki o'tiribsizmi? Men tik turibman dedim. O'tiring, aks holda yiqilib tushasiz deyishdi. Men nima bo'ldi? Tinchlikmi deb so'radim. Paxtakor aktsiyadori menga qo'ng'iroq qilib, bugundan boshlab siz paxtakor rahbarisiz desa bo'ladimi? Aslida biz Olimpiya jamoasi sifatida shakllantirilib, o'quv mashg'ulot yig'iniga borib ulgurgandik. Shaxtyor bilan o'yin haqida kelishib olgandik. Aynan shu paytda qo'ng'iroq qilishdi. Olimpiya bu Oliy Ligada ma'lum imtiyozlar berilgan maxsus jamoa bo'lib, u yerda biz yosh yigitlarni Olimpiadaga tayyorgarlikni inobatga olgan holda yiqqandik. Lekin telefonda kutilmagan xabarni eshitdim. Endi jamoangiz Paxtakor deb nomlanadi. Kim kerak bo'lsa, Paxtakordan olib, yosh yigitlar bilan birga jamoa tuzing. Biz ana shu jamoa safida o'ynaymiz. Okay. Biz avvalgi Paxtakordan 4-5 ta futbolchini oldik. Paxtakorga kelganimda menga muhr va yozuv mashinkasini topshirishdi. Asosiy vositalar yo'q edi, hech narsa yo'q edi. Stadion ijaraga olingan, baza ijaraga olingan, akademiya yo'q, umuman hech narsa yo'q. Faqat muhr va yozuv mashinkasi bor. Paxtakorni tark etayotganimizda stadion, asosiy baza, Chilonzordagi baza, ulkan tizim, akademiya va mamlakatning eng iqtidorli yigitlarini qoldirdik. Endi nima uchun degan savolga javob beray. Tabiiyki, bizda pulni shunchaki behuda sarflash imkoniyati yo'q edi. Bizda oddiy byudjet, asosiy xarajatlarga yetadigan byudjet bor edi. O'z-o'zidan men ishni shunga mos ravishda tashkil qilishim talab qilinardi. Akademiya yo'q edi. Ma'lum bo'lishicha, ular akademiya nomidan o'ynash uchun kasaba uyushmalari maktabidan jamoalar olishgan. Tasavvur qilinga, bu qanday sharmandalik. Paxtakorning na o'z maktabi, na bolalar murabbiylari shtat birliklari bor edi. O'shanda men akademiya yaratishni boshladim. U yerda kunim katta hajmdagi seleksiya ishlarini bajarishga ulgurish uchun ertalab soat 8 dan boshlanardi.
Albatta, dastlab qiyinchiliklarni yengib o'tishga to'g'ri keldi. Jamoalarimiz bolalar maktablari o'rtasidagi eng kuchli futbol turnirlaridan bo'lgan shahar chempionatida sovrinli o'rinlarni egallashdi. Keyin esa shahar va respublikada yetakchilik qila boshlashdi. Vaqti yetib, bosh jamoaning o'yinchilariga aylangan yigitlar ana shu maktabda toblanishdi. Shunday qilib, iqtisodiy nuqtai nazardan chinakam professional klub uchun bu eng maqbul yo'l. Ya'ni tizimning vertikali qurilgan, siz ko'p pul sarflab futbolchi sotib olmaysiz, kelgan futbolchilarning shartnomalariga katta miqdorda mablag' ishlatmaysiz. Lekin asta-sekin rag'batlantirish va o'sishga undash orqali o'z yigitlaringizni rivojlantirasiz. Endi siz Masharipovlar qayerda, Shomurodovlar qayerda deb so'rayapsiz. Bugungi kunda har qanday bolalar murabbiyi avtomatik ravishda agentga aylanishi urf bo'ldi. Bu futbolimizning katta muammosi. Futbolchi karyerasini kim boshqaradi? Bugungi kunda iqtidorli yigitlar ko'p, ammo afsuski, masalaning mohiyatini, qanday qilib to'g'ri rivojlantirishni obyektiv ravishda tushunmaydigan noprofessionallar aralashib, salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Natijada, bundoq qarasangiz, iste'dodli futbolchilar chindan ham ko'p, lekin keyin negadir ular yuksak saviyada o'ynamaydi. Chunki bugun ota-onalar, bolalar murabbiylari hamda yuksak maqsadlar va imkoniyatlar haqida gapiradigan, lekin o'zi amalda hech narsa qilmaydigan ayrim firibgarlar agentga aylanishmoqda. Bu bugungi futbolimizning balosi. Futbolchini boshqaradigan odamlar afsuski talablarga javob bermaydi. Bu ish bilan uni qanday bajarishni biladigan mutaxassislar shug'ullanishi zarur. O'spirlar jamoasidan yuksak cho'qqiga chiqqanlar haqida ko'plab misollar mavjud. Shartli ravishda Ahmedov yoki Shomurodovning faoliyatini olaylik. Chunki ushbu bolalar rivojlanishining barcha bosqichlarida ular bilan professionallar ish olib borishdi. Shuning uchun ularning martabalari o'sdi. Bugungi kunda esa erikmagan har kimsa yosh futbolchilarning boshini cho'pchaklar bilan qotirib tashlamoqda va men bunga qanday qarshi turishni bilmayman. Masalan, ular bizning yigitlarimizni ham olib ketishga harakat qilmoqda. Bu yerda Namanganda katta ish qildik. Bolalar va o'smirlar futboli jonlandi. Terma jamoalar instituti joriy etildi. Avval bunday tizim yo'q edi. Bugungi kunda ham Ahmedov va Hamrobekov futbol sir-asrorlarini biri Toshkentda, ikkinchisi Qarshi shahrida o'rgandi. Ammo bugun Namanganda barcha sharoitlar yaratilgan bo'lsa, yigitlar nima uchun ketishi kerak? Afsuski, o'zi hayotda hech narsaga erishmagan noshudlar yigitlarimizni o'ziga og'dirib olishga harakat qilmoqda. Biroq endi bizda bunga imkoniyat yo'q. Men nazoratni o'z zimmamga oldim. Masalan, jarayonni o'zim kuzataman, yosh yigitlarga mashg'ulotlar jarayonini to'g'ri tashkil qilishda yordam beraman. Tajribamdan kelib chiqib, yigitlarni qanday qilib to'g'ri boshqarish, ularni psixologik nuqtai nazardan rag'batlantirishga ko'maklashaman. Natijalar uzoq kuttirmaydi. U17 terma jamoasida hozir navbahordan 6 futbolchi bor. Biz bu yoshlarning rivojlanishiga alohida e'tibor qaratamiz. Bugun 16 va 17 yoshli bolalar bosh jamoa bilan mashq qilishadi, o'quv mashg'ulot yig'inlariga borishadi. Kelajak ularniki ekaniga ishonchim komil. Biroq baribir futbolimizning asosiy muammolaridan birini hal qilishimiz shart. Paxtakor haqida gap ketdi. Sizning davringizda paxtakorda podyom bo'ldi, ya'ni ko'tarilish bo'ldi. Buni kimdir tan oladi, kimdir tan olmaydi, lekin tarix buni eslab qolgan. Men bir narsa so'ramoqchi edim, paxtakorda juda ko'p vaziyatda pul bo'lmay qolardi, lekin bu narsa haqida hech kim bilmagan. Doim paxtakor bu narsani ichkarida ushlagan, ichkarida hal qilgan va hech qachon bir yil davomida berilmagan oylikni keyingi yilga o'tkazmagan. Har doim oyliklarini vaqtida to'lagan. Endi men bir insondan eshitgan edim, mana shu tendensiya saqlanib qolishi uchun siz o'z vaqtida o'sha o'z uyingizni ham sotib pulini bo'lib bergan joyingiz bo'lgan ekan. Bu rostmi yo bo'lmishmi? Ну, на самом деле, aslida bugun nima bo'layotganini hammamiz ko'rib turibmiz. Maoshning bir oylik kechikishi yoki har qanday boshqa muammo butun mamlakatga yoyilmoqda. Futbolchilar yozishni boshlamoqda. Lekin bu noto'g'ri. Noto'g'ri. Nima uchun deysizmi? Agar siz jamoaga kelgan bo'lsangiz, qaror qabul qilgan bo'lsangiz, demak, sizda boshqa variant yo'q edi. Siz ushbu jamoada mavjud imkoniyatlarni hisobga olishingiz, uni hurmat qilishingiz darkor. To'g'ri?
Agar bosh-boshdog'lik va qonunsizlik chinakamiga avj olsa, unda tegishli idoraga murojaat qilish kerak. Biz ba'zan moliyalashtirish bilan bog'liq muammolarga duch keldik, lekin har doim o'z so'zimizni bajarganmiz. Biz hech qachon sanmanga bormadik. Buni hamma biladi. Bu oiladagi muhitdan dalolat beradi. Hammaga yaxshi ma'lum, har bir oilaning o'z sirlari bo'ladi. Biz oilaviy muhit yaratishga urindik. Shuning uchun ham natija, ham munosabatlar insoniylik tamoyillari asosida to'g'ri qurilgan. Shunday qilib, kimdir muammoga duch kelganida so'zlarimiz uchun, va'dalarimiz uchun javob berishga to'g'ri kelgan. Ehtimol hozir bu biroz g'ayritabiiy tuyular, lekin menimcha bu qahramonlik emas. Bu bor yo'g'i siz shunday yo'l tutishingiz zarur bo'lgan vaziyat. Shunchaki aktsiyadorlar ham, rahbariyat ham biz birgalikda so'zlarimiz uchun javobgar edik, majburiyatlarimizni bajardik. Turli xil vaziyatlar ro'y bergan, lekin kvartira haqida sal oshirib yuborishibdi. Nima uchun deysizmi? Men oilamni ko'chada qoldira olmasdim-ku, ammo o'z majburiyatlarimni bajarish uchun ba'zi qimmatbaho buyumlarni sotishga to'g'ri kelgani bor gap. Xo'p, hammasi chiroyli ketyapti, hammasi zo'r, lekin nima uchun siz paxtakor bilan bunaqa xayrlashdingiz? Tushundingiz savolimni bilmoqchiligim? Birinchidan paxtakorni milliy terma jamoa murabbiyi bo'lganim uchun tark etdim. Aktsiyadorlar bilan birga ketishimizni vaziyat taqozo qildi. O'shanda moliyalashtirishni davom ettirish mushkul edi. Paxtakorni moliyalashtirishni davom ettirishni o'z zimmasiga oladigan odamlar topilgandi. Aslida men endi qonunga binoan ishlay olmasdim. Paxtakor va terma jamoa o'rtasida uzviy bog'liqlik borligi, o'shanda bu o'ziga xos mashg'ulot maydonchasi, tayanch klub bo'lib va bu yerda ishni davom ettirish muhim ekani bois Mirabror Zufarich dastlabki bosqichda menga klubda ham ishlashga ruxsat berdi. Keyin yana tanqid, matbuot bosimi bo'lganida u Samvel endi tugatish kerak dedi. Qonuniy ravishda men futbol federatsiyasining xodimi edim. Milliy terma jamoa bilan shartnomam bor edi. Biz munosib ketdik. Qo'limizdan kelgan barcha ishni qildik. Bu 15 yillik tarix. Menimcha bu shonli tarix. Paxtakor jonlandi. Biz klubning o'tmishdagi shonli an'analarini tikladik. Chempionlar ligasida 2 bor yarim finalga chiqish, 9 ta chempionlik, 8 ta kubok, hamdo'stlik chempionlari kubogi, Osiyoda eng yaxshi klub sifatida tan olinishi. Shubhasiz, kimdir qanchalik xohlamasin, hech kim buni o'chirib tashlay olmaydi. Bu katta yutuqlar. O'ylaymanki, kelajakda bunday yutuqlarni takrorlash juda mushkul. Bu jiddiy natija. Biz aktsiyadorlar, aka-uka Rahimovlar bilan birgalikda yeng shimarib ishlab buni uddaladik. Bu ulkan ish edi. Bu jarayonga tamomila o'zimizni bag'ishlagan edik. Biz klub hayoti bilan bog'liq barcha masalalarni birgalikda ertalabdan kechgacha tinimsiz muhokama qilib yechim topdik. Yigitlar biznes bilan shug'ullanib, asosan paxtakor uchun ishlashdi. Bu ajoyib tarix. Biroq afsuski, qurilgan vertikal hozir yo'q. Bugungi kunda jamoani shakllantirishning boshqa tamoyillari amalda. Ammo bu hozirgi aktsiyadorlarning ishi, bizniki emas. Men buni muhokama qila olmayman. Biz tizimni biroz boshqacha quramiz. Xo'p, siz qurmoqchi bo'lgan paxtakor bu minimumdan maksimum naf chiqara oladigan imkon boricha o'z futbolchilarini birinchi planga olib chiqib, o'z futbolchilarining transferidan, akademiyasidagi bolalarning transferidan pul ishlaydigan bu yaxshi bir bugun kunda barcha ko'rishni istayotgan jamoani modeli edi bu. Bu haqiqiy o'zbekcha futbol modeli edi o'sha paxtakor. Hamma paxtakorda bo'lishni istardi, hamma paxtakorga tenglar sharishga harakat qilardi. Endi sekin asosiy savolni beraman. O'sha tendensiyalarni navbahorda qurish uchun necha yil ketadi? Paxtakorga 15 yil ketdi dedingiz. Lekin siz o'zingiz xohlagan paxtakorni qurishingizga kamida 10 yil vaqt kerak bo'ldi. Biroz kamroq albatta, chunki akademiya talabalari
o'zlarini bundan ham oldinroq ko'rsata boshlagandilar. Albatta, 10 yil juda ko'p. Hech kim sizga 10 yil bermaydi. Klub xususiy bo'lganligi sababli biz xavfsiz rivojlanishimiz va rejalashtirishimiz mumkin bo'lgandi. Endi hech kim oyoqqa turib olishingizni 10 yil kutmaydi. Falsafani to'g'ri yo'lga qo'yish uchun aytaylik, menga Namanganda 1 yil kifoya qildi. Natijalar ko'zga tashlanib turibdi. Asosiy jamoaning natijalari va akademiyaning ishi natijalari. Eng muhimi shundaki, uni muntazam ravishda har kuni qo'llab-quvvatlab borish kerak. Agar biz buni 1 yil ichida qilgan bo'lsak-u, keyin hamma narsa yana nolga tushib qolsa, bu yaxshi emas albatta. Men o'rinbosarlar tarkibi va akademiya murabbiylari bilan uchrashdim, so'radim. Hamkasblar ish davom etyaptimi? Ha, davom ettiryapmiz. Tanlov olib borilyaptimi? Olib borilyapti. Terma jamoalar tarkibini takomillashtiryapmizmi? Ha, tarkibda o'zgarishlar amalga oshirilyapti. Ya'ni ish olib borilmoqda va u har kuni davom etishi darkor. U to'xtamasligi uchun kimdir mas'ul, boshqalarni o'z ortidan ergashtiruvchi bo'lishi kerak. Shunda natijaga erishish mumkin. Bir yildan keyin, shunchaki hozir yuksak vazifalar va katta mas'uliyat bor. Bir yildan keyin Namanganda akademiya tarbiyalanuvchilari, mahalliy 19-20 yoshli yigitlar asosiy tarkibda paydo bo'lishi mumkin. Ular bor, ular biz bilan ishlamoqda. Paxtakorga kelsak, biz u yerda hamma narsani noldan boshlagan edik. Axir hech narsa yo'q edi. Bu yerga Namanganga kelganimda hamma narsa ishlayotgan, sharoitlar mukammal edi. Yo'nalish berish hamda futbolchilarning saviyasini sinovdan o'tkazish va eng yaxshilarini aniqlash talab qilinardi. Birinchi jamoa uchun alohida sharoitlar yaratishimiz kerak bo'lgani bois viloyat terma jamoalarini tuzdik. Paxtakorda esa boshlanishida hech narsa yo'q edi. Harakatda baraka deb bejiz aytilmagan. Har kuni harakat qilish kerak, shunda natija bo'ladi. Navbahor jamoasiga avvaliga menejer sifatida keldingiz, birinchi mavsumda. Ya'ni klubda maslahatchi. To'g'ri aytdim menimcha. Klub maslahatchisi sifatida ish boshladingiz. Vaziyatni o'rganib, kelasi keyingi mavsumdan boshlab murabbiy sifatida ish olib bordingiz. Siz Namangan kelgandan so'ng Navbahor jamoasida duch kelgan 3 ta muammoingiz. Nimalarni birinchi bo'lib bartaraf etdingiz? 3 ta eng katta muammo. Birinchidan men maslahatchi edim. Lekin amalda bosh murabbiyning barcha vakolatlariga ega edim. Barcha mas'uliyatni zimmamga oldim. Nima uchun? Chunki jamoa juda og'ir ahvolda edi. 10-o'rinda borayotgan va 2-davrada omon qolish uchun kurashishga to'g'ri keladigan degidi. Shuning uchun barcha yukni, barcha mas'uliyatni o'z zimmamga oldim. Nega darhol bosh murabbiy bo'lmadingiz, deysizmi? Viloyat hokimi bilan kelishuv shunday edi. Men muzokaralarda har doim halol bo'lganman. Asli yanvar oyida birga ishlashni boshlashimiz kerak edi. Lekin menda chet elga borish imkoniyati bo'lib, agar pandemiya pasaysa va chegaralar ochilsa, ketishi mumkinligini ro'y-rost aytdim. Bu ularga unchalik mos kelmadi. Shuning uchun yanvar oyidan ish boshlamadik. Biroq jamoa mushkul ahvolda qolganida men bilan yana bog'lanishdi va yil oxirigacha hamkorlik qilishga kelishib oldik. Men ishlashim hamda jamoaning oldinga sifatli qadam tashlashi uchun sharoit yaratilayotganini ko'rsam, shartnoma uzaytirilishi ko'zda tutilgan edi. Amalda shunday ham bo'ldi, ammo menda azaldan bosh murabbiy vakolatlari bor edi. Birinchi muammo bu kadrlar. Legionerlarning saviyasi talabga umuman mos kelmasdi. Chetdan taklif qilinganlar biznikilardan ancha zaif edi. Biz yaxshi seleksiya o'tkazdik va keyin kelganlar yangi, yanada yuqori darajaga ko'tarilishimizga yordam berishdi. Sigir esa biz bilan qolib, o'zini ishonchli himoyachi sifatida ko'rsatdi. Yana qanday muammo? Infratuzilma. Ko'p narsa o'zgardi va bugun siz bizning bazamizdasiz. Bu Shavkat Shokirjonovich sharoit yaratgani natijasidir. Agar sharoit bo'lmasa, yigitlarni taklif qilishning iloji yo'qligini aytgandim. Uchinchisi,
Bu yerda o'zgarishi kerak bo'lgan mentalitet. Rahbariyat va muxlislar jamoaga nisbatan o'ziga xos qarashga ega. Men yigitlarni shunchaki hurmat qilish va sevish kerakligiga ishontira oldim. Ularga nafaqat iste'molchi nuqtai nazardan qarash, balki ularga insoniy munosabatda bo'lishimiz zarur. Jamoa munosib o'ynamaganida nizolar, turli voqealar ro'y bergan. Klub rahbari jamoaga har bir insonning barcha muammolari ichiga kirishi kerak. Shunda munosib javob oladi. Agar siz unga shartnoma tuzgan odamga kabi munosabatda bo'lsangiz, faqat iste'molchidek muomala qilsangiz, u hech qachon jamoani chin qalbdan yaxshi ko'rmaydi. Biz oilaviy muammolar, insoniy muammolarni sinchkovlik bilan o'rganib, hal qilishga kirishsakgina munosib aks sado olishimizga klubdagilarni, shu jumladan boshqaruv tizimidagilarni ham ishontira oldim. Buni avval tajribamda ko'rganman. Mening o'ziga xos oilam bor edi. Bilasizmi, men o'sha yigitlarni uylantirdim. Qiyin paytlarda ham, quvvatli daqiqalarda ham yonida edim. Aynan mana shu muhit odamlar ishga qalbi bilan kirishishi, ko'ksidagi klub ramziga befarq bo'lmasligi, ular tom ma'noda g'oyani anglab yetishi, vazifasini to'la-to'kis ado etishi uchun zamin hozirlaydi. Chunki inson omili mavjud. Bu men bu yerda menejmentda o'zgartirishga muvaffaq bo'lgan 3-chi jihat. Yodimda bor, birinchi Navbahorga kelganingizda birinchi aytgan gapingiz Navbahorni brendga aylantirishimiz kerak deb. Va qisman o'tgan mavsumda bu ishni uddaladi. Navbahor eng shov-shuvli jamoa bo'ldi internetda. O'sha Google'dan o'sha qidiruvlar bo'yicha ham eng har jabhada Navbahor brendga aylanib boryapti. Lekin to'g'risini ayting, o'tgan mavsum 2 ta kumushni 1 ta oltinga almashtirgan bo'larmidingiz 2 ta turnirdan bittasidagi. Kubokda ham, chempionatda hammi? Aslida tom ma'noda kirib boruvchi va barcha harakatlarimizni birlashtiruvchi juda qiziq savol. Birinchidan biz Navbahor brendini jonlantirishga muvaffaq bo'ldik. Rostini aytsam, Navbahor avj kuchaygan paytda bu yerda ishlagan edim. Buni juda yaxshi eslayman. O'sha muhitda bo'lganman. 1995-96-97 yillarda bu yerda ajoyib bir davr bo'lgan va unda o'zim ham tarbiyalandim va kamol topdim. Bu yerda ko'plar havas qilgan yigitlar o'ynashdi. Yuksak imkoniyatlar yaratilgan va natijalar ularga mos bo'lgan edi. Biz brendni qaytardik. Bugun to'g'ri ta'kidlaganingizdek, Navbahor bizning futbolimizda eng ko'p tilga olinadigan jamoa. Endi natija haqida. Albatta, ishimizning natijasi kubok yoki chempionat bo'lishi kerak edi yoki ikkalasi ham. Biz bunga loyiq edik. Nega o'xshamadi deysizmi? Ehtimol futbol xudosi u adolatli. Yigitlar, qilgan ishingiz uchun rahmat, lekin hali erta shakilli deb qaror qilgandir. Xolisona e'tirof etilsa, biz juda ko'p ishlarni amalga oshirdik. Bu ishlar professionallarcha bajarilgani, yurakdan qilinganligini hech kim inkor eta olmaydi. Barchamiz, ma'murdan oshpazdan boshlab to mamlakatimizning eng yaxshi futbolchisigacha fidoiylarcha ishladik. Ehtimol, bir yil ichida hamma narsani qilib ulgurish juda sodda yechim bo'larmidi. Biz ba'zi salaflar yurgan yo'ldan bormadik. Bunyodkor bilan vaziyatni yaxshi eslaysiz. Sal kamroq darajada do'stlik, kamroq darajada MHSK va bizdan keyin paxtakor qaysi yo'ldan yurdi? Ular barcha yaxshilarini olishdi, shunchaki hammasini bir vaqtning o'zida sotib olishdi. Vaholanki buning uchun ko'p aql kerak emas. Shuningdek, biz sarflaganimizdan farqli o'laroq 6 baravar ko'p byudjet. Agar aksiyador bir lahzalik natijani istasa, buning uchun biz butun O'zbekiston terma jamoasini o'zimizga og'dirib olib, natijaga erishishimiz mumkin edi. Lekin biz bu yo'ldan bormadik. Bizga boshqa klublarga kerak bo'lmay qolgan yaxshi futbolchilar kelishdi. Masalan, Sobirjonov. U bugun jamoamizning yetakchilaridan biriga aylandi. Biz o'z yo'limizdan bordik. Byudjetimiz cheklangan. Kim nima deyishdan qat'iy nazar,
Superliga jamoalar orasida 5-chi byudjetga egamiz. Biz to'g'ri falsafani qurish yo'lidan bordik. Bizda nafaqat pul uchun, balki g'oya uchun o'ynaydilar. Menimcha ishga to'g'ri yondashish muhim. Pul orqali natija berish esa bunday natija tezda unutiladi. Bugun Paxtakorning qaysi muvaffaqiyatlari alohida ehtirom bilan eslanmoqda. 2014-15 yillarda ba'zi uchrashuvlarda maydonda jamoaning faqat o'z tarbiyalanuvchilari bo'lganida qoyil qolib tasanno aytishgan. Bunga vertikal ishlaganda, falsafa ishlaganda, tizim ishlaganda erishish mumkin. Ko'ryapsizmi? Xuddi shu narsa shu yerda. Biz natijaga erishmoqchi va erisha oladigan jangovar tayyor jamoani yaratmoqdamiz. Biz bu vertikalni ham meva berishi uchun qurmoqdamiz. Ha, albatta, biz yaqin keldik. Kubok va chempionlikni olishimiz mumkin edi, biroq futbol xudosining hukmi adolatli. Xo'p, almashgan bo'larmiz ikkita kumush bitta oltinga. Qo'lingizda bo'lganda. Menimcha, agar biz bitta sovrinni qo'lga kiritganimizda, bu ishimizning munosib natijasi bo'lardi. Siz olib kelayotgan futbolchilaringizni oldiga birinchi qo'yilgan vazifangiz nima? Birinchi nimani talab qilasiz o'z futbolchilaringizdan? Futbol o'ynash mayli o'z yo'liga. Birinchi so'raladigan narsa nima? Birinchidan u professional bo'lishi kerak. Ikkinchisi va bu ham muhim, u tizimga mos tushishi zarur. Shunda u nafaqat o'z fikrlariga, boshqacha aytganda futbolni o'zicha tushunishiga sodiq qolishi, balki bizning falsafamizni anglab yetishi, bizning falsafamizga singib ketishi darkor. Bizning o'yin uslubimizga muayyan talablar mavjud. Bu vertikal futbol, bosimli futbol, to'p o'z darvozasidan raqib darvozasiga tezda yetkaziladigan futbol. Bu o'ta aqlli futbol. Bunda har bir futbolchi o'yinda to'p bilan ham, to'psiz ham o'z xatti-harakatlarini tushunishi kerak. U g'oyamizni o'ziga singdirishi, falsafamizni o'zlashtirishi va shubhasiz insoniy fazilatlarga ega bo'lishi lozim. Bu men bilan doimo birga bo'lgan va bo'ladigan to'rtta tamoyil. Bularsiz mumkin emas. Agar kelgan odam aytaylik egoist bo'lsa va o'z menini jamoa manfaatlaridan ustun qo'ysa, u hech qachon jamoamda bo'lmaydi. G'oyamizni o'ziga singdirib olgan, faqat natija uchun, jamoa uchun, muxlislar uchun o'ynaydigan futbolchi jamoamda muntazam ravishda yangi qirralarni kashf etadi. Boltaboyev, Sobirjonov, mana bugun Ashurmatov bizga kelib, boshqa darajadagi futbolchiga, himoyada terma jamoa yetakchisiga aylanganini e'tirof etish mumkin. Ammo bu uning biz bilan bajargan ishi tufayli bo'ldi. Chunki u avval ham kelgan, lekin ba'zida hatto asosiy tarkibga ham kiritilmagan. Hech kim undan o'rgangan malaka va ko'nikmalarini tortib olmaydi. Ammo shuni ham aytmoqchimanki, bu yerda qolmagan yigitlar ham bor. Vaholanki ular yomon bo'lishmagan, zaif bo'lishmagan. Mening murabbiy sifatidagi vazifam futbolchilar salohiyatini kashf etishdir. Doim birinchi mashg'ulotda futbolchilarga aytadigan gapim: yigitlar, har qanday murabbiyning vazifasi har bir futbolchining imkoniyatlarini ochishdir. Agar siz yuqori saviyada o'ynay oladigan, chet elga borib, mamlakatimiz sharafini munosib himoya qila oladigan salohiyatga ega bo'lsangiz, u men bunga ko'maklasha olmasam, demak, ikki pulga qimmatman. Ammo agar salohiyatingiz chegarasi navbahor bilan cheklansa, jamoamizga xush kelibsiz. Qo'shimchasiga bu yerda bosim bor. Unutmaylik, navbahor bu tamomila o'zga mas'uliyat va butunlay boshqacha bosim. Bu yerda siz doimo bosim ostida bo'lasiz. Ko'cha-ko'yda, o'yin paytida, mashg'ulot jarayonida, chunki natijani talab qiladigan muxlislar bor va ular bunga loyiq. O'tgan mavsumda Navbahor jamoasi juda ham yaxshi o'ynadi, lekin biroz o'sha startda futbolchilaringiz siz nima xohlayotganini tushunmagandek tuyuldi. 5 ta turdi. Undan keyin Navbahorda ketdi hammasi o'xshab va so'nggi turlarga kelganda qo'shdingiz-u, nu hal qiluvchi mana ikkita o'yin haqida so'zlamoqchiman. Kubok finali. Jamshid Boltaboyev og'riq bilan o'ynadi, ukol bilan, jarohatlar bor edi. Tarkibni yarim kuch bilan o'ynadi. Ukolda shu og'riq bilan nima deb o'ylaysiz? O'sha rotatsiya qilmaganingiz bilan bog'liq emasmi bu?
Ну давайте так, вот это слово модное, ротация. Хош, келинг, бу кейнг тарқалган сөз, ротация. Ротация бір позицияда бір хил дәрежедегі ікіті ойыншы болгенде амалге ашырылышы мүмкін. Лекен, алдыңызге нәтиже беріш вазифасы қойылгенде, табиі ки майданда ең яхшы ойыншылар болышы шарт. Ротацияның ілоджі болмады, чүнкі футболшыларын кәтті ғруху жарахат алды. Улар механик жарахатлар, мүшәклер білен бағылық жарахатларыды. Біз кубік финалге яхшы байф ойнай алмайдыген вазиетті келдік. Сабыржанов хам майданге жарахат білен чықты. Балта байфта маммалар барыды. Ойын давамды Давран Хашимовны алмаштырышке мәчбур болдык. Яни айнан шу мухым учрашуғге біз muammolar bilan keldik. O'ylaymanki, agar yigitlarning salomatlik bilan bog'liq muammolar bo'lmaganida biz kubok finalida yanada yaxshiroq va sifatliroq o'ynay olardik. Bitta narsa aniq. Tajribali himoyachilarimizning qo'pol xatolari natijasida ikkita gol o'tkazib yubordik. Hozir kimligini ta'kidlamayman, lekin o'ta qo'pol xatolarga yo'l qo'yildi. İkinciden oyun ve taktik skemalarga kelsak. Biz hech qachon 3-ta markaziy himoyachi bilan o'ynamaymiz. Taktikalar haqida men sizning ko'rsatuvlaringizda taktikaga nechog'lik alohida e'tibor berishingizni kuzatib boraman. Biroq biz taktikalar haqida kamera qarshisida gaplashmaymiz. Men barcha sirlarni oshkor qila olmayman-ku. Va eng muhimi, chindan ham biz tarkib bilan bog'liq muammolarga duch kelganimizni hisobga olsak, birinchi bo'limda sust ko'rindik. Lekin ikkinchi bo'lim va qo'shimcha bo'limlarda biz kuchliroq o'yin namoyish etdik. Alamlisi, nasafdan ustun bo'lib o'ynayotganimiz va keskin hujumlar uyushtirayotganimizda ikkinchi golni o'tkazib yubordik. Shuning uchun nazarimda natija unchalik adolatli emas. Biz kim nima deyishdan qat'iy nazar ikkinchi bo'limda va qo'shimcha vaqtda ustunlik qildik. Ham faktlar, ham texnik va taktik ko'rsatkichlar bor. Ochig'ini aytganda, ushbu o'yinda o'z uslubimiz va falsafamizni to'liq amalga oshirish uchun bizga inson resurslari yetishmadi. Qashqadaryoda Nasafga qarshi qanday o'ynaganimizni hamma ko'rdi. O'sha kuni Nasaf g'alaba qozonish uchun hech qanday imkoniyatga ega bo'lmadi. Biz ularni o'z maydonida chorasiz ahvolga solib qo'ydik va barcha jabhalarda, xususan ular juda yaxshi ko'radigan to'pni nazorat qilish bobida ustunlikka ega bo'ldik. Finalda esa ochig'ini aytaman, biz Nasafni taslim qilish uchun shunchaki tarkib borasida imkoniyatlarimiz cheklangan edi. Vaholanki, biz ularni hatto o'z tomoshabinlari ko'z o'ngida yenggan edik. Na iloj taqdir shunday ekan. Hayot davom etadi. O'tgan mavsumda transferlar qildingiz va barcha navbahordan chempionlikni kutishni boshladi. Va ular menimcha haqli edi. Navbahor ahli juda ham uzoq kutdi bu chempionlikni va hali ham kutyapti. Yetmay qoldi biroz navbahorga va bitta katta ehtimol bilan o'sha oddiy misol men navbahor chempionligini Qo'qon 1912 bilan yo'q joydan durang o'ynaganda qo'ldan chiqardi deb hisoblayman. Aynan o'sha uchrashuv Navbahorni o'sha to'g'ri ketayotgan yo'lda bu yoqqa burib yubordi ozgina. Qo'qon 1912 bilan yo'qotilgan ochko. Mayli, u muhim emas. Mana endi bu yil o'tgan yilgi danam grandiozniroq, o'tgan yilgi danam hypeviroq, o'tgan yilgi danam sifat borasida yaxshiroq transfer kampaniyasini amalga oshirdingiz. Bu menejer sifatida siz yutug'ingiz. Mana bu bilan tabriklayman. Chunki Oston Urovni O'zbekistonga olib kelish bu hammaning qo'lidan kelmaydi bugungi kunda. Endi savol shundan iborat. Endi o'tgan yilgi danam kattaroq bosimga tayyormisiz? Нужно быть работаю на Namanganda ishlar ekansiz, siz ushbu bosimga tayyor bo'lishingiz kerak. Aks holda bu yerda ishlash mumkin emas. Ayniqsa jamoa o'z rivojlanishida yangi, yuqori sifatli bosqichga yetganida. Ayniqsa hurmatli viloyat hokimi biz olib qolmoqchi bo'lgan futbolchilar, o'sha Ashurmatov, o'sha Tsiger ketgani bois muammolarimizni hisobga olgan vaziyatda. Ammo bu futbol hayoti, hech qayoqqa qochib keta olmaysiz.
Bu yigitlarning qarori. Klub ularni olib qolishni xohlagandi. Bizning himoya chizig'imiz mavsum davomida barqaror o'ynadi. Ikki markaziy himoyachidan iborat juftligimiz ishonchli edi. Lekin biz himoyaga yangi o'yinchilarni tanlashga majbur bo'ldik. Hujumga kelsak, bizga faqat raqobat kerak edi. Bugun hujum guruhimizda yuqori saviyadagi futbolchilar ko'p. Sog'lom raqobat yaxshi natija berishi mumkinligiga ishonaman. Bu murakkab savol. Psixologiya masalasi bor, chunki barcha yigitlar o'z jamoalarida asosiy tarkibda o'ynagan, har bir chempionatda gol urishgan. Bugungi kunda bizda hujum chizig'ida yaxshi raqobat bor deb o'ylayman. O'tgan yillardagi muammolarimizni hisobga olsak, bu zarur edi. Biz himoyada hammadan kam gol o'tkazib yuborgan eng yaxshi jamoamiz, lekin urilgan gollar bo'yicha 5-chi yoki 6-chi o'rinda turibmiz. Bu muammo. Bunday natija bilan chempionlikka qanday da'vogarlik qilish mumkin? O'yinni tashkil etishimiz tufayligina biz o'tgan mavsumda chempionlik poygasida raqobatni so'nggi turgacha saqlab qoldik. Ammo hujumda bizga sifat yetishmadi. Himoyaga qaytsak, ha, biz Jizzaxda o'zini yaxshi ko'rsatgan Luka Chermelni taklif qildik. Chernogoriya milliy terma jamoasi futbolchisi Milosh Milovich ham safimizda. Biz uni uzoq vaqtdan beri kuzatib boramiz. Ishonamanki, u bizga maqsadlarimizga erishishda yordam beradi. Demak, bosimdan qo'rqmaysiz. Agar siz bosimdan qo'rqsangiz, unda siz boshqa kasb bilan shug'ullanishingiz kerak. Ketdik. Blitz, men qisqa savol beraman. Siz xohlasangiz uzun, xohlasangiz qisqaroq javob berishingiz mumkin. Сколько вопросов и сколько у меня времени на ответы? Бесконечно. Ну, тренировки есть. Не, уже. Хоп, ketdik. Masharipov yoki Shomurodov? Oba. Messi yoki Ronaldo? Messi. Superliga chempionligi yoki Osiyo Chempionlar Ligasida yarim finalgacha borish? Superliga. Murabbiylik yoki menejerlik? Невозможно отличить эти две профессии. Qosimov yoki Berdiyev, qay biri xavfliroq siz bilan o'yinda? С обеими командами у нас жёсткая борьба, учитывая то, что все команды претендуют на высокие места. Paxtakor bilan o'yinlarda sizda prinsipiallik bormi yo'qmi? Достойный соперник и естественно, что много уже на протяжении нескольких лет чемпион, естественно, есть определённый принцип. Клубда мен сиз айна өзіңізді, ішіңізді. Ничего. Сегодня я защищаю честного Бахора. Лобанов или Нестеров? На каком-то этапе Лобанов, на каком-то Нестеров. А сейчас? Ну, сейчас играет Лобанов, у Нестеров уже вроде бы как закончил. Айфон или Самсунг? Самсунгом пользуюсь. Хоп. Карлос Кейруш или Эктор Купер? Кейруш. Мерседес или БМВ? Есть Мерседес и все остальные. 3-1 hisobidagi g'alaba yoki 2-0 hisobidagi g'alaba. Qaysi biri qadrliroq? 3-1 и желательно последний гол пропущенный на 95-й последней минуте. Siz o'yinini tomosha qilishga muvaffaq bo'lgan eng kuchli futbolchi kim barcha davrlardagi? Сегодня есть футболисты неземной цивилизации, это Месси, который заслужив, скажем так, титул чемпиона мира, он просто узаконил этот титул. Футболист неземной цивилизации. Siz boshqargan eng kuchli futbolchi kim? Adil Ahmedov. Sizni jamoangizga qarshi o'ynagan eng kuchli futbolchi? Rivaldo. Samvel Babayanning Navbahordagi maoshi, bir oylik maoshi 15,000 dollardan ko'pmi, kammi? Xatoyat. Samvel aka, intervyu uchun rahmat.